Nimaga bu sizga yordamchi qilamiz? Bunda tushuntiring. Yordamchi qilib qabolsizda. Endi to'g'risini yozish kerak, so'rab saylaysiz, yordam bersangiz mingta yozib qo'yamiz. Rostdan saylaysiz, saylamaganlar bor. Opa, ashuni rostdan saylaysang, saylaydigan yozsangiz endi bundan buyog'i deyapmiz. Yordamimiz mingta to'ldirib beramiz. Bizga kerak emas bizga. Yozilganki odam pul oladi. Hozir buni tepaga ketadi degan gap. Yo'q, tepaga ketmaydi. Bu mana yerda qoladi, mana shu. Mana uni olib kelib turib siz berasiz, biz barini nima qilamiz, taqtab turib o'sha finansni ajratamiz. Sebab o'nsiz biz bilmaymiz-da, qorong'ida bizga. Mana hozir biz ko'chada ishlayotganlar, keyin sayda uchot bor, ashlar ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ashuna mana uni familiyasini yozib, men qo'l qo'ydirib olganimizdan keyin boyagi odamlar o'sha kishini sezim bo'lib qoladi. Men ana u yerda ketib qolsa bir imonga da'vat qilib qo'yasizlar. Endi siz Allohdan qo'rqqan, bari qo'rqadi. O'shani, musulmon. Xudodan qo'rqsang nima qiladi? O'rtaq deb bo'lsa tug'an, men qo'l qo'yib o'tasin sen. Olib o'tasin. Agar Allohdan qo'rqsang, sizga va'da bersam, ertaga 10 yerdan tekshirib, o'tmay qolsa, biz cho'ntamizdan to'lab qo'yamiz. To'lab qo'yamiz. Deymizda. Men cho'ntamdan to'lab qo'yamiz. Agar nima qiladigan bo'lsam, unda hech nima bo'lmagan narsaga biz bo'lgan og'ayinlikni bo'lmasdan. Bo'lamiz. Xudo saqlasin. O'shaning uchun bularni qo'l qo'ydingiz. Siz ehtiyot bo'lib, nima qiling? Biroq mana bu narsani ertaga siz qolganini olasiz. Uni hech narsa bilan va'da qilavering. Nimaga? Bu Xudo xolisa men inshaalloh men sizga va'da qilaman. Hozir endi qanchadan va'da qilamiz? Yo'q, bundayda. O'l hali ochildi. Hozir biz pul olmasa ular saylamaydi. To'g'risi biz aytyapmiz, biz kirsak, agitatsiya qilsak, $100 berasizlarmi? Endi pasportimizni beramiz, babar $100 dedi deyapti, to'g'risi. Bekor aytdi. Bu oilaga dedi, bitta oilaga. Allohga joq bo'lgan bitta oilaga. Pожалуйста, o'sha bo'lishi mumkin. Bitta oilaga maksimum 10 dollar. 7-9 beramiz deyapti. Yo'q, men qaraman. Bizga xuddi o'shaga boryapti. Mana bir oiladan, допустим, mana 11 odam bo'lib qoldi. 11 ming oldi. Bu $150. To'g'ri. $150. Kaç? $200. $200 başka. Ha, $100 emas, $200 oldu tabii. 2000 yil tug'ilganlar o'tmaydi? Yo'q, pasporti bo'lsa o'tadi. O'tadimi? Biometrika bo'lsa bo'ladi. Yo'q, biometrika 17 da o'tadi. Ayoldan bo'lsa bir ikki kunda kelganda srok ketdi. Yo'q, srok bitib qoldi. 30da bitadi. 30da debanda bizim mahalla shunday bo'lib qoldi, hozirkin. Yarim oy hukumat ya. Sen bo'lamanki, ayol hukumatdan men shaharda yuraman degan odam bo'lar ekan. Yo'q, o'shani bugun qilish kerak, ertaga qilish kerak. Ondan keyin kech qoldi. Ha, shu mana endi mana qog'ozlarda ham to'ldirib qo'ydim. Ayolda bo'lsa, ayolda o'zida o'tmaydi. Olib kelinglar, olib keling. Bizga anaqaga bonga kirib qo'yib, biz kirgizib qo'ysak ham bizga. Men bozorda savdo qilyaptim, boringlar qarashlar qoladi. Anan keyin men aytaman. O'shani speshifika olib keling, ertaga ulab ketaveramiz. Olib ketaveramiz. Siz 10% biz kech qolib o'tamiz. Biz aytgandek, ko'rganlar ertaga beramiz dedi oiladan. mana qarang. Sizga o'xshagan tushuntiradi odam bo'ladi. Yo'q, men olganim yo'q. Ayolim olgan. Bo'pti, bu yoqda biz nima qilamiz? Nesta to'lib qolgandan. Bu qarashlar, nesta to'lsa ham bu qarab, bu biz oilamiz harakat kuchli bo'ladi. Men o'zim berib, bu turlarni. Sizga men ertaga beraman. Bunday qilaman. Bari o'z gaplash. Bo'ldi, men mana bundayda sizlar unday deb nima qilib boqinglar. Mayli, bu to'lgan bo'lsa, bu kishiga исключениеni olib beramiz. Sebab bu taksis bunda vazn olishga hozir forma duolar ko'proq. To'xtatib, eshitinglar hozir. Yana haqiqatda men mana qay gapirib olaman chunki. Qaranglar, ishladi falon qizi deb shuncha ishlarga nesta to'lib qoldi desiz. O ko'chadan kelayotgan hozirgi qizlar ta'rifini aytib bersam, kim ashqizlar? Ishlaydigan qizlarmi ashlar? Mayli. Ishga oladi oladi. Siz nima qilgan? Bolalar adashib aytib qo'ydi. Men qarang, men uqdingiz bu. Men qarang, bular men nima qildim? Men sizga va'da qildim. Siz endi ko'rasiz, kamalaka gapim uchun javob beraman. Men sizga va'da qildim. Sebab hozir janjallashadigan vaqt emas. To'g'ri, hozir ishlaydigan. Men qarang, tig'iz vaqtida. Endi men qarang, alhamdulillah musulmonmiz. Agar qayerda janjal inshaalloh bo'pti deyapti. Astag'firullah deng. Men qarang, hozir biz agar janjallashsak, Alloh taolo bizdan barakani ko'tarib qo'yadi. Alloh saqlasin. O'shaning uchun biz bunday janjalni qilmaylik.
Allohdan tilaylik, kechqurun tahajjud namozini o'qiylik. To'g'ri. O'shani duo qilaylik. Bu million taraqqiyoti bilan qilayotgandan bitta tahajjud namozni kesib ketadi. Yo'q, kishi mehnat qilsa haligi o'yin qilishyapti-da. Yo'q, to'xtang. O'zingiz bosim. Bundayda. Birinchidan sizni men qarang. Sizni men mana ko'rib turaman. Siz namoz qilgan Xudaydigan odamsiz. Andan keyinchi ayol kishi ko'proq bunday gunohga batib qoladi ekan. Kechirasiz. Bu men so'zim emas. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'zi. Nimaga? Mana to'xtalsa uni aytasiz. Kechirasiz, men sizga zamshaylik qo'yaman. Sebab sizni yaxshi odam uchun zamshaylik qo'ydim. Musulmon uchun gunohga batmasin deb. Shunda emotsiyaga berilmaylik. Hozir mana misol gaplashdik. Söz yo'q, ertaga bu kishidan qolasiz. Xudo xolasi. Endi qarab turib. Bir kuni endinga. Ertaga kechqurun cho'g'ilamiz, zo'noq qilasizlar. Mana 30 odam topdim, 50 odam topdim. Shart keltirib, yo'q, любой время olib beramiz. Uyimizga olib beramiz kerak bo'lsa. Qalbini olasizlar, bo'ldi, taraf beramiz. Biz ham o'rganamiz. Ha, значит, bu kishi bizniki mana spesifik yo'lda mana ko'ramizlar. Ertaga saylovchilarga beramiz deyapti aka. Ertaga spiskaga qarab. Ertaga qaysi ma'noda to'xtagan bo'lsalar telefon qilinglar. Shtatga kelinglar. Sen qani, yapamam. Aziz degan odamni sen o'zi komanda berib oldiring. Ha? Nimaga? Bu sizga yordamchi qiladi.